yuragimizda, ichimizda armonimiz, dardimiz shuki odamlar mana shunday sharoitda yashayapti. Hali oldimizda qanday ish turganini men Manas misolida ko'rsatmoqchiman. Og'ir, mashaqqatli. Agar biz og'ir qishloqdan boshlamasak, odamlar bizga ishonmaydi. Hech qachon ishonmaydi. Obod qishlog'i Manasdan boshlaganim bejiz emas. Nima aytsangiz, bu yerda olijanob xalq yashaydi. Juda katta mehnatkash aholi yashaydi.